575 000 rubel. Mana bu manimcha svejiroq Mercedesdan o'xshaydi, Splinter. A bu 990 000 rubel turadi, 2009-yil. Mana mordasini ko'ryapsizlar. Tak, bu mashina 555 000 rubel turadi. 2-1-1 ikkovi ham bir xil. Ya'ni komplektatsiya hammasi 2-1-1, hammasi bir xil. Так, ushbu mashina 1 million 590 000 rubl turadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli akajonlarim. Yaxshimisizlar, yaxshi yuribsizlarmi? Va xush kelibsizlar ushbu videoga. Bu videoda men sizlarga tranzitlar narxini ko'rsataman. Ya'ni Fordlarning narxini, passajerski ham bo, gruzovoy ham bo, har xil hammasi narxini marhamat qilib tomosha qilinglar. Narxlarni rubl, dollar va so'mda aytib o'taman. Hozir Rossiyada kurs 6500 rubl, dollarning kursi ya'ni so'm bo'lsa Tachin, O'zbekistonda dollar bo'lsa 950. Qanday boshladik, marhamat qilib tomosha qiling. Axda, agar siz shu kanalga obuna bo'lmagan bo'lsa, shundan keyin pastga tushib, shu uznar kanaliga ham mana shu qizil kropkani shu seri qilib qo'ying. Qanday boshladik, maza qilib tomosha qiling. Yana biror nima narxini bilmoqchi bo'lsangiz, вообще любой narsa shundan keyin kommentariyda yozib qoldiring. Qanday boshladik, marhamat bilan tomosha qiling. Так, mana Ford Transit, bula Mercedes aytib qo'yayki, oy, Transit emas adashmasam. Так, ikkalasi ham bula vashi 1-1, ikkovi ham bir xil. Ya'ni komplektatsiya hammasi vashi 1-1, hammasi bir xil. Так, ushbu mashina 1 million 590 000 rubl turadi. 2015-yil, motor 2.2 dizel, probegi, так, probegi Что-то язал маган. Манча пробег по нулям. Десан хам бэлэдю, но нет, не факт. Так, в общем, мана салон да кюропцы, ла. Так, но бу, мана оркасы да хам джойла бо. Икаласы хам, айтып ойайки, один в один хамасы бір хэл була. Икаласы хам, битта вообще модель. Так, мана буям, бюрс динала бор. Masam granitsa bo'lib kelish uchun olay odam ham oladi. Так, mana buni ham saloni. Так, gabaritlari ham bor albatta ushbu mashinani. Ну, вообще, 1 million 590 000 rublga mana shu pul topar mashinalarni olsangiz bo'lar ekan. Так, mana keyingi o'sha hozir nimadir Mercedeslar ko'p ketdi. Oy, Volkswagen mana. Keyingi Ford bu Volkswagen. Buni narxi mana bu yerda ko'rdim. Shuda narxi yozilmagan ekan bu mashinani. Nolarni sizlar уже ekranda ko'rib turibsizlar, chunki men internetdan topib уже sizlarga ko'rsatib beraman bu mashinaning narxini. Так, mana. Bu bilasan Mercedesga yomon o'xshay ekan, lekin Mercedesga yomon o'xshay ekan. Так, mana bu keyingi o'sha gruzovoy Ford bu Citroen 615 000 rubl turar ekan, 2012-yil, probeg 214 000 km yurgan, motor 2.2 dizel, KPP, так, MKPP. Ну, короче, mana tushundingizlar o'zlaringiz. В общем, обмен shunaqa narsalar ham возможен ekan, mana ko'ryapsizlar ichini. Так, hozir yo'qdan kelib ochib ko'rishga harakat qilaman. Так, mana ko'ryapsizlar. Так. Нима айтсам, мунай дефектлари ҳозир кўзга кўринмаяпти. Номож даже ёқамдир, опа, очиқ экан. Мана кўрибсизлар буни ичини. Бу машина нима айтсам, меҳнатга как раз. Ҳозир задни ҳам, арқасини ҳам олишга ҳаракат қиламан сизларга. Мана ушбу машина. Ушбу машина мана кўрибсизлар. Мана шу ерга келиб олсангизлар бўлади. Mana Так, arqasi chotda ochilmayapti-yu. No, arqasi chotda ochilmadi. Ну и пусть. А?
Ну да, что-то я открыть не могу сзади. Я думаю, она ему закрыта. Не, открыт, там все открылось. Там сломано немножко. В общем, мы на Акера упали, грузовой отсек. Мы на Олуп, понимаете, мехнатки, в общем, темы тоже, как раз закон можно было. Не закрывайте, она пускай будет. Хорошо. Ага. В общем, мана. Грузовой машина. Ну, думаю, салон как раз еще грузовой учен, тахлайян. Уже, думаю, бюрде апшкалан кылып, мазак, думаю, хамасын тахла, бюрде отсекла бар екен. Полны ішке кірті болса, если бөледі ушбу машинаны. Так, я на бірбай төттірай, 615 000 рубль тұрады. Так, мана бу кейінгі машина бу Fiat. Бу 485 000 рубль тұрады, 2009 yil. Мотор 2.3 литр, брызы 10 откушуге еге. Так, мана ушбу машина. Так, керопсила, бу я манымча очық. Mana ichini ham ko'ryapsiz salonda. Salon ham chotki. Manda qilib olib mana bu yerda KPP joylashgan. Hamma audio sistema bor. O'sha mana. Так, nima desam bu grузовой mashinalar. Ularni kelib любой vaqt olib shunday nima desam minib ko'rsangizlar bo'ladi. Opa, ну bu yerda уже nima desam уже mehnatni ham boshlab qo'ygan ekanlar mana. Bu mashinalarning hammasini grузовой qilib taxlab olsangizlar bo'ladi. Mana, ну что-то eshigiga nimadir bo'lgan ekan. Ну, taxlasa bo'ladi-yu. Так, mana bu yog'ni ham ko'rsatdim. Yana bir bor aytib o'tay, 485 000 rubl. Так, mana bu Volkswagen grузовой. Bu mashina 575 000 rubl turar ekan. 2011 yil, probeg 230 km, motor 2 litr. Так, bu mashina ham ochiq ekan, ishda 24 darajasi yaxshi yoqmapti ham. Mana ko'ryapsizlar ushbu mashina ichini. Так, bu mashinalar hammasini sizlar grузовойga qilib taxlab olib ishlatsalaringiz bo'ladi. Bu уже, nima desam, oddiy nimaday taxlangan. Mana orqasini ham o'zi ochaman desam ham bo'lar ekan u. Но очки harakat qilib ko'raman, пока не мере. Mana orqa atsekni ko'ryapsizlar. Mana shu hammasi chotki motki. O'sha mana shunday mana shu yerlarda hamma mana shu mashinalar joylashgan. Bu Volkswagen edi. Men hech qachon o'ylamayotdimki, mana shunday mordayu shunday bagaj bor avtomobil deb. 575 000 rubl. Mana bu manimcha svejiroq Mercedes'dan o'xshaydi, Splinter. A bu 990 000 rubl turadi, 2009 yil. 2.2 litr obyomga ega. 150 km, так, ot kuchi. No probega chotda yozilmagan ekan. Так, mana bu qizil rang, absolyutno qizil. Bilsangiz, videoni boshida mana shunaqa mashinani ko'rsatganman. Ha, bu yopiq ekan, ladna. Desam ham bo'lar ekan, no net. Mana ichini ko'ryapsizlar, polni komfort. Bu mashinalarni olib O'zbekiston ham borib kelsa bo'ladi. Так, KPP mexanika, конечно. Так, mana Mercedes. Так, ushbu mashina menimcha orqasini ham ochib bo'ladi degan umiddaman. Да, mana orqasi nima desam, bular hammasi grузовой. Nimagadir nima qilingan, o'sha kruzlar ham turibdi. В общем, mana shu. Mana bu yog'i уже diskalar ham chotki-moshki qo'yilgan. Faqat olib bironta ishga ishlatib bu mashinani nima qilish kerak? 990 000 rubl turadi. Так, mana bu Renault grузовой mashinasi. А bu mashina 775 000 rubl turadi. Хорошо, ага. Так, 2014 yil, 2.3 motor, 157 000 km yurgan va bu mashina yopiq ekan. Mana salonni ko'rishlaringiz mumkin, mana rollar hammasi joylashgan. Так, но bu mashina bulardan ko'ra sal maydaroq ekan.
Общем, mana shunaqa. Так, и mana yana bitta. Так, bu shuna vaqti panyat bilmayman qanaqaligini. Hozir oldinga borib ko'rib olamiz. Так, mana Peugeot ekan bu. Так, Peugeot bu va bu ochiq. Narxini bilmaymiz. Hozir narxini ko'rib olamiz. Так, mana nima desam, oldi vaqti shikarni hammasi. Pol hammasi udomligini maza qilib o'tirib, bularni bitta aytaman, bironta ishga ishlatsa vaqti dahshat bu mashinalar. Mana mordasini ko'ryapsizlar. Так, bu mashina 555 000 rubl turadi. 2007-yil, 202 motor, 120 ot kuchiga ega. Va probega chota yozilmagan ekan. Так, ushbu mashinani hozir orqasini ham ochib ko'rishga harakat qilaman. Так, nima desam, уже o'zbek bola mashinalarning orqasini ochishga harakat уже o'rgandi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Так, bu mashina уже taxlangan, shifga qilingan. Marhamat qilib olib, bularni faqat ishlatsangiz bo'ldi. Так, в общем, mana bu mashina 555 000 rubl turadi. Так, mana opajonlar. Ushbu videoni ham ko'rdingiz. Agar ushbu video sizga yoqqan bo'lsa, akajonim, shunday yer pastga tushib, hali ham bosmagan bo'lsangiz, hali ham ezib yormagan bo'lsangiz, shu knopkani ezib yuboring. Xayr, ko'rishguncha salomlanaman. Ismim Lazizbek. Yanada ham yaxshiroq, yanada ham ko'p narsalar narxini kutib qolinglar. Nima narxini bilmoqchi bo'lsangiz, kapsida kommentariyada yozib qoldiring. Xayr, ko'rishguncha. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun katta rahmat.